Assalomu alaykum Sardor kanal hurmatli tomoshabinlari va Angus ishqibozlari. Ne to'lka Angus, hozir sizlarga undan tashqari Havliko va boshqa boqma buqalarni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchimiz. Bu yerda eng qizig'i hozir ushbu buqalarni sizlarga podrobni ko'rsatib o'tamiz. Ushbu buqalarni hozir o'zlari ham yengil boqib turishibdi. Mabodo sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahriga keldik va bu yerda telefon ekrandagi nomerlarga telefon qiladigan bo'lsangiz, kilogramda ham, xohlasangiz oyoq bayiga, farqi yo'q, gaplashilaveradi. Mana shu buqalar hozir sotiladi. Greenford bor, Belgalov bor va undan tashqari mana har xillaridan bor, smeshenni deysizmi va preliminar toza anguslar ham bor. Hozir videoning davomida hammasini narxini aytib o'tib ketamiz. Mabodo qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar mana. Xo'p, taxmin aytadigan bo'lsam 380 kilodan ketaveradi u yoq. Semiz buqalar bor. Hammasini tarozilarda va oyoq boshiga ham gaplashamiz deganlarga variantlarimiz bor. Like bosishni va kanalimizga mehmonlar albatta patsiyasi bo'lishni unutmanglar. Boqa-boqaman deganlarga shu videoni boqa-boqa etirganlarga ham jo'natib qo'yishingizni so'raymiz. Qani bo'lmasa boshladik. Buqalarni qaranglar mana yeyishini. Bu jonivorlar o'zi yem yeb turgan, bemalol bularni boqsangiz ham bo'ladi. Hozir kichikroq vaznda bo'ladigan bo'lsa, so'ysangiz ham bo'ladi. Endi hamma har xil, shuning uchun asosan bularda hozir sizlarga boqma deb aytamiz, chunki bular 1 tonnaga qarab ketaveradigan buqalar. Hozir bu yerda Avlikol, xo'p, Simmenta, Belgalov va Greenfordlardan bor. Hozir bularni hammasini sizlarga bir qator ko'rsatib o'tmoqchimiz. Mana bu yem yeb turgan joylaridan mana bularni ataylar, o'n qaranglar, tuxum kallalarida, jonivorlarda. Ishtahasi juda ham zo'r bo'ladi. Ziyodlar aka, nechta buqa bor hozir jami bo'lib sotiladigan? Avlikollar 20 ta. Avlikollar 20 ta. Avlikollarimiz 20 ta va undan tashqari hozir bu yoqda mana bunday buqalarimiz ham bor mana. Belgalov boy aytib o'tganimizdek, mana bu yerda mana shoqi bor, shoqi yo'q, har xillaridan bor. Simmentalda, smeshinlardan bor. Jonivorlarni qaranglar, zo'r semirgan. Bularda eng kichkinasi nechi kilo? 380 kilo. 380 kilo. Eng kichkinasi 380 kilo. Eng yirigichi? Yiriklari 450 kilo. 450 kilo. Hozir ushbu buqalarimiz sotiladi. Mabodo qiziqqanlarga mana bemalol bularni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ammo tayyor bo'lib qolgan ham, lekin hali bularni boqadigan bo'lsangiz, mana yem yeb turgan. Kuniga 5-10 kilo yem yeyaptimi? Ha, 3-4 kilodan yeydi. 3-4 kilodan yem yeyapti. Sardor aka, bular hali tayyor bo'lishga, hali bular bola. Aha. Hali buzoqdan. Ha, tri vazni 1 tonnaga haydaveradi aka. 1 tonnaga. Chunki bularni biz mana O'zbekistonda ham ko'rdik, boshqa davlatlarda ham ko'rdik. Bular 1 tonna bemalol 1 tonnani pichoqlaveradi. Undan uyog'iga ham o'tishi mumkin mana. Bular hali yosh, kurakchini chiqardim chiqmadi? Yo'q, bo'zay. Hali kurakchini chiqargani yo'q. Kurakchini chiqargandan keyin ko'rasiz bularni yana ham semirishini. Mana uni qarang, orqalarini kelishib ketganini jonivorlarni. Mana ular haqiqiy boqma. Mana suyagi zo'r ekan, buni hali boqish kerak ekan. Hozir bu yerda eng kichigi 380 kilo deb aytib o'tyapmiz, eng kattasi 450 kilo. Shunaqamidi? Ha, 450 kilo borib qoldi. Hozir sizlarga avlikollarni ko'rsatib o'tyapmiz. Bu yerda nech pullardan nech pulgacha buqalarimiz? Buqalarimiz 16 milliondan 20 milliongacha. 16 milliondan 20 milliongacha. A, bularda misol uchun tarozida ham gaplashsak bo'ladimi aka? Bo'ladi aka, taroziga ham kelishaveramiz. Nech pullardan kelishamiz taroziga? 46 mingdan qo'yib beraveramiz. 46 mingdan qo'yib berasiz. Ha? Taroziga boqma buqalarni mana 46 mingdan qo'yib beraman deyshapdi. Ozgina bozini xayrini ham qilib berasizmi? Xudo xolasa qilib beramiz. Kelishinglarni. Ko'proq olmadigan bo'lsa, u yog'ini hammasi bir joyga bo'lsa kelishamiz. Xudo xolasa yo'lda qilib beramiz. Kelishinglar. Agar sizga oyoq bayiga shunda turish holatiga gaplashaman deydigan bo'lsangiz, bemalol mana kelasiz. 16 milliondan 20 milliongacha bo'lgan buqalarimiz bor. Vesini 46 mingdan shunda hisoblaydigan bo'lsangiz, necha kilolik buqalarni o'zi kelib chiqadi. Mana ularni ham xuddi shunday gaplashaveramizmi aka? Yo, bular sal yengiroq qilib berasizmi? Bular ham bir xil aka narxlari. Greenfordlar bir xil. Greenfordlarimiz ham xuddi hozirgidek mana ko'radigan bo'lsangiz, semirishga juda chiroyli mana semirtirishyapti ekan, chiroyli boqishyapti ekan. Mana yerda avlikol yana mana shularda ichida mana avlikol mana yerda ham bor ekan. Mana uni qaranglar, jonivordi. Oh, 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 voh. Greenford boqqanlar o'zi biladi Greenforddagi avlikoldan qolishmaydi. Aha. Greenfordlarimizning kichkina variantlari kelyapti. Xudo xolasa yakshanbaga kirib keladi aka. Xudo xolasa 350 kilolik zo'r pilmenno tozalari kelyapti. Pilmenno tozalaridan. Sizlarda pilmenno anguslar ham bor, to'g'rimi?
Bor bor, uni ham ko'rsatamiz aka, hozir. Uni ko'rsatib o'tib ketamiz. Agar mobodo qiziqqanlar bo'lsa, unga hozir xaridorlar bo'lib turishibdi. Mobodo qiziqishadigan bo'lsa, yana xuddi shunaqa anglardan inshaalloh olib kelib berishlari mumkin bo'ladi. Ushbu o'qlarimizni mana yebichi zo'r, immunitet vobshe zo'r. Semirishga endi faqat bulardagi go'sht yo'nalishi bo'lganligi uchun ular semirishni yorib yuboradi, borku, uncha-muncha buqalarga nisbatan. Ha, avlikol va angus juda ham zo'r semirdi. Undan keyingi etaplarda Greenford, Belgalov va undan keyingi simmentallar turadi. Lekin haqiqiy go'sht yo'nalishida bular o'sha go'sht mesno yo'nalish bo'lganligi uchun bularda semirishi juda ham tez bo'ladi. Ha, simmentaldagi esa sut go'sht yo'nalishi bo'lganligini hisobiga, qaysidir birlarida go'sht sut bo'lganligi hisobiga necha-picha baribir farq qiladi. Lekin simmentallar ham bulardan qolishmaydi aslida. Faqat muddatini necha uzoqroq boqishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yerdagi buqalarda jamini hozir sizlarga mana ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Ishtahalari olma bulardagi karna ham, vatata ham hamma narsa bo'ladi. Chunki bularga asosiy yemishlarni hozir bir qator sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Qanday boqishyapti? Agar sizlar ham misol uchun qanday boqmoqchi bo'lsalaring, mana shu variantda boqsalaring ham bo'ladi. Endi yoz oyida bilasizlar, o'ta ham issiq, hozirgi paytlarda mana bunda ventilyator bo'lishi shart issiqda. Mana buni qaranglar. Simmentalga simishini yegana. Jonovar, novot rang bo'lgan ekan mana. Mana bu yerda yana bitta bor mana. Mana ular endi ko'ryapsizlar, o'sha qizil estonga simishinlardan. Jonivorlar. Bular qaydan kelganida aka? Rossiyadan kelgan aka. Rossiyadan kelgan. Ushbu buqalarimiz Rossiyadan kelgan. Mana eng kichkintoylari mana shular mana. Eng ozg'ini o'sha aytib o'tganimiz 380 kilolilarimiz mana shular hisoblanadi. Yem berilish jihatlari mana shunday tayyorlab turib, buqalarimizga bir kunda 2 mahal. 2 mahal. Ertalab, kechqurun beriladi, silosga aralashgan holatda. Mana sizlarga ko'rsatish maqsadida ushbu buqalarga kepaklardan sepib ko'rsatdik va mana jag'ini tinmasligini qarang, jonivorda. Hozir anguslarimizdan bir qator ko'rsatamiz va ushbu buqalarni mobodo olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, aloqaga chiqsangiz, ekrandagi nomerga lokatsiyalar ishlab berishadi. Bemalol aloqada bo'lasizlar. Bularni ham endi orqa tomonidan ko'rsatib qo'yaylik, chunki bu tomon chuqurligini hisobiga mol sizga kichkina ko'rinishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun orqasiga o'ta bir qator mana g'oj jonivor. Hozir bularni ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Bu yerda o'zlari uchun ham boqishib turgan buqalar bor va bularni hali davomiylikda boqishyapti. Shu buqani o'zlari uchun boqishyapti. O'y jonivor. Tak. Mana buni qaranglar. Mana buqalarimiz. Orqa tomondan ko'rinishi mana bemalol mana shularni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Bo'lmasa anguslarni ko'ramiz, ketdik. Mana bu endi angus buqalarimiz. Hozir bu angus buqalarimiz soni nechta aka? 20 ta. 20 dona. Mobodo qiziqqanlarga mana shu pilmenni anguslarni sizlarga tavsiya etamiz. Nech kilolik bular endi hozir aka? Bular 500 kilodan teparog'ida. 500 kilodan tepa. O'rtacha 500 ga 10 uradimi? Aha. O'rtacha 500 ga 10 uradi. Buni qanchadan gaplashamiz aka endi pulini? Yo, bularni ham tarozida gaplashamizmi? Tarozida ham gaplashaveramiz. Aha. Tarozida qanchadan gaplashamiz? Taroziga 48 mingdan qo'yaveramiz aka. 48 mingdan. Qiziqqanlarga sal kelishtirib berasiz, xudo xolasi. Kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib beriladi. Ha, mana buqalarni haqiqiy boqaman deganlarga. Tishini chiqardim, bular chiqarmadi. Bo'zak 13 oylik aka. 13 oylik bo'zak. Hali bular rasa endi mana tishini chiqargandan keyin semiradigan jarayonga yetib keladi. Yog'ini endi telefon orqali xudo xolasi mana orqalarini qaranglar. Jonivorni kelishganini, turishini qarang. Bular arqonsiz mana zagonlarda yaxshi yuradi, borku. Bularda aka, xudo xolasa 48 emas, sal kelishtirib berasiz. Xudo xolasa. Xayrini qilib beramiz aka. Bo'ldi. Inshaalloh chiroyli qilib berishadi narxlarini. Qolganini endi telefon orqali gaplashsangiz bo'laveradi mana. Anguslardan olmoqchi bo'lganlarga charchoq chiqqan mana mollar kallasini ko'tarib turibdi. Holatiga zo'r. Xudo xolasa ana pilmenni tozalardan, tuqum kallalardan olaman deganlar bo'lsa, murojaat qila olasizlar. Ashi ekrandagi nomerlar orqali bog'lansalaring bo'ladi. Kayf qorasida borku. Anguslarni ko'rib boring.